Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz ikki qavatli, 130 kvadrat metrli hovli bo'ladi, azizlar. Ichani полный почти remontdan chiqib turibdi, bir ozroq 5% ish qolgan. Shu ishlarni o'zlaringiz qilib berasizlar kelishib olganlaringizdan keyin, azizlar. 59 40 tushgan ekan, salkam 9,5 metr. Ruhiy kasallar shifoxonasi yonida, Urganch shahrimizda ajoyib место. Elda bo'lgan, ham garajini ham ega, so'qinlarini ko'rib turgansiz, pishin kirishlardan o'rganlar, to'rt qator, fasadlari suvoq holatida, ham balkonni ham ega. Kirish eshiklari demir eshik, gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Birinchi garajdan boshlaymiz, azizlar. Garajimizdan darvozalari demir darvozalar, bir mashin orqaga sig'adi. Oyoq teglari стяжка bo'lgan, devorlar suvoq holatida, bu yerimiz esa og'och bilan bosilgan. Buni ustida bir xonasi bor. Bu yerda eng zamonaviy двухконтурный настенный отопление ham o'rnatilgan, radiatorlar ham qo'yilgan. Bu yerdan esa to'g'ri dovonga kirib ketiladigan ход i, свет lar ham yonib turibdi, yani muammosiz. Ruhiy kasallar shifoxonasini yonida, стяжка bo'lgan, полный 9:40 tushgan. Bismillohi rohmanir rohim deb boshlaymiz. Yani dalonimiz bir 6 ga 6 razmerda bo'yni, oyoq tiylari pol. Xonadonimiz shu turishida sotiladi, azizlar, hech bir ish qilinmaydi. Olgandan keyin qolgan ishni o'zlaringiz qilaverasizlar. Ajoyib xonadon, 130 kvadrat metrli, почти tayyor, azizlar, bir 5% ish qolgan. Shu ishlarni qilib bersangizlar, ajoyib xonadon bo'ladi. Место si zo'r, местоположение si ajoyib yerda joylashgan. Chap tarafimizda bu yerda раковина место lar, kanalizatsiya, suv, sovuq suv uchun точка tashalgan, kafellar qilingan, elektrik avtomatlar ham o'rnatilgan, devorlar обой qilingan, мощный обой lardan. Televizor uchun esa rozetka, antenna joylari bor. Потолок larimizga to'xtalib o'tsak, o'rtalari натяжной, chetlari gipsokardon bilan qoplangan, karnizlar ham qistirilgan. O'ng tarafimizda bu yerda yana движение datchikli svetodiodlar qo'yilgan, полный ko'rib turgansiz, yonib boradi. Odam лестница ga chiqib borgan sayin yonib boraveradi. Bu yerda esa zamonaviy radiatorlar o'rnatilgan, oyoq teglari pol. O'ng tarafimizda лестница ni tagida yana прихожка lar ham o'rnatganlar, yana kiyim osib qo'yib, kuyish qo'yaverasizlar. Yana 130 kvadrat metrli планировка si boshqa xonadonlarga umuman o'xshamaydi ekan, azizlar. Bu yerda juda qo'yish uchun место lari bor. Bu yerda chiroyli qilib oynalar ham o'rnatganlar. Bu yerdan garajga kiradigan ход, ya'ni ko'rsatganimiz, mashinani qo'yib, to'g'ri bu yerda dalonga kiraverasizlar. Ko'rib turganingizdek, bu yerda теплый pol kollektorlar ham bor, azizlar. Санузел lar теплый pol bo'lgan. Bu tarafimizda yana oshxona qismi, eshiklar ham yaxshi eshiklardan qo'yilgan, sifatli, mustahkam sakkizlikdan. Наличный koronalar ham bor, добор lar ham o'rnatilgan. Oshxonamiz bu yerimiz razmeri, azizlar, bir 3:30 ga 4 razmerlarda bor. Fartuklar qilingan, yana ko'rib turganingizdek, bu yerda кухня o'zgartirsanglar, chiroyli oshxona bo'ladi. Suv, sovuq suv uchun точка lar, kanalizatsiya точка lari bor. Обой lar мощный обой lardan, radiatorlar ham o'rnatilgan. Aynalar plastik ramlardan, потолок lar натяжной bo'lgan. Ajoyib xonadon ekan. Narxi ham zo'r narx. Главный narxi zo'r. Videoni davomida aytib o'tamiz, azizlar. Ko'rib turganingizdek, bu yerda shu yerda paxsa o'rsangizlar bo'ladi. Ozgina bir haddi biri bor ekan arqa tarafida. Bu yerda yana xohlasangiz televizor qistirsangizlar ham bo'ladi ekan oralikqa. Rozetka, antenna joylari ham bor, azizlar. Bu tarafimiz санузел qismi bo'ladi. Санузел imiz теплый pol bo'lgan, раковина, vanna, unitaz, bu yerda esa kir mashina точка sini ko'rib turibmiz. Aristonlar ham qo'yilgan, дымоход joylari ham bor. Oyoq tiylar, devorlar полный kafel. Потолок esa plastik, поручни lar yana plastik ramlardan qo'yilgan. Ajoyib akkurat etib qo'yibdilar. Azizlar, bu tarafida bir xonasi bor. Bu yerimiz razmeri yana bir 3:30 ga, узина si 5,5 razmerda. Bu yerda ham дымоход joyi bor, yana ko'rib turibsiz, azizlar. Havo tozalanib turishi uchun дымоход joylarni tashlaganlar. Aynasi plastik ramlardan, orqa tarafidagi kichkina bog'chasini qaragan. Подоконник lari bor, radiatorlar o'rnatilgan. Ham podvalni ham ko'rib turibsiz, lyuk qo'yib ketganlar. Bu yerda tezkor uchun rozetka, antenna joylari bor. Обязательный har xonada tashlab borgan ekanlar, azizlar. Pastda bir xonasi bor dalon bilan. Keyin санузел lari, azizlar, dalon ham keng. Endi ikkinchi etaj bilan tanishib o'tamiz. Движение datchikli svetodiodlar qo'yilgan. Лестница ga chiqqan sayin yonib boraveradi. Tarafida bir xonasi, bu yerda yana dalonchasi, keyin bir xona, ikki, bu tarafida yana mansard qilib ham qo'yibdilar, azizlar. Общий to'rt xona, bir daloni bor yuqorida. Bu yerda xonasini ko'rsatamiz. Bu yerimiz zali, 336 metr razmerda tushgan, pol qilingan, devorlar обои, ajoyib обой lardan chiroyli, потолок larimiz esa gipsokarton bilan qoplangan, azizlar. Ajoyib qilib figuralarni qilganlar. Bu yerda televizor uchun rozetka, antenna joylari bor. Chiroyli figuralarni qilganlar потолок larimizda. Karnizlar ham qistirilgan. Radiatorlarni ajoyib xilisidan, yaxshisidan qo'yganlar, qo'rg'osini ko'pisidan qo'yganlar ko'paytirib. Xonamiz yaxshi qizishi uchun, azizlar. Лестница miz ham chiroyli qilib yine zo'tib qo'yibdilar. Bu yerimiz ikkinchi etajdagi dalan qismi bo'ladi. Yana bir, azizlar, 380, 390lar bor. Zinasi bir 6,5 metrlar, 7 metrlar chiqadi. Bu tarafida balkon qismi. Balkonni перила lar qo'yib berib, pollarni lak qilsangizlar, yaltirab chiroyli bo'lib turadi, azizlar. Потолок larimiz ham chiroyli qilib figura qilganlar, galogenlar o'rnatilgan. Bu yerda lyustra места lari. Bu tarafida bir xonasi aynan. Azizlar, 334 razmerda bor. Oyoq kiyimlari pol, devorlar обой, karnizlar qistirilgan. Обой lar ham яркий обой lardan foydalanganlar. Plastik ramlardan o'rnatilgan aynalar. Radiatorlar bor, подоконник lar qo'yilgan. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Azizlar, bu yerimiz ham теплый пол, санузел imiz ham bu yer ham eshikdan qo'yib bermaymiz, shu durishida sotiladi. Oyoq kiyimlari, devorlar kafel. Дымоход joylari bor, потолок lar plastik, azizlar. Hamma montajlar bo'lgan, kanalizatsiya montajlari, водопровод larniki hammasi montaj bo'lib turibdi. Eshiklar esa alyumin, uzr, azizlar, plastik ramlaridan. Bu yerimiz спальный joyi. 330 yana 4 razmerda devorlar bo'y qilingan, yana chiroyli qilib. Radiatorlari bor. Bu yerda подоконник lar, aynalar plastik ramlaridan. Oyoqlar polni hamma yer pol qilingan. Bu yerda теплый пол, kollektorlar, лестница ni tengdagi. Sizlar xohlasangiz ilib qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Bu yerdan chiqsangizlar, yana лестница dan o'ng tarafda bir xona mo'ljallangan yana. Mansard tegib aynang. Yurib turgan bu yer ham kichkina emas, bu yerni ham chiroyli qilib zo'tib bersangizlar, yuqorida to'rt xona bo'ladi pastda. Bir dalon, bir xonasi bor. Bu yerdan bir спальня qilib qo'ysangizlar, sizlar, bu yerimiz shiferni tegib, полный утеплить bo'lib turibdi. Sovuq bo'lmaydi. Yozda issiq, qishda sovuq bo'lmaydi. Sovuqni o'tirmasligi uchun утеплить qilganlar. Bu yerda bir pol qilib, remont qilib bersangizlar, bolalar uchun bir спальня bo'lib turaveradi. Bu tarafimizda yana shiferni tagidan chiqadigan ход imiz. Ajoyib xonadon, azizlar. Общий 5 xona, 2 daloni bor, azizlar. 130 kvadrat metr, почти tayyor xonadon. Narxi, azizlar, 650 million so'm aytilib turibdi. Ozroq kelishadigan yeri bor. Ko'p qaytilmaydi, ustida kelishadi. 59 40 tushgan. Планировка si umuman boshqacha, o'zigacha планировка da. Hurmatli obunachilar va azizlar, ориентир lokatsiyasini eslatib o'tadigan bo'lsak, ruhiy kasallar shifoxonasining yonida ikki qavatli xonadon, azizlar. Ham balkondan ega. Narxini ham aytib o'tdik. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomiz kengroq tarqalishi uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilamiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.